murojaat qilaverasizlar. Eng qizig'ini aytaman, radnoylar, 3000 dollar Matizni puliga oling, Yashmataga bosing gazil aka. Xullas do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasiz. Sizde obunachilaringiz uchun sizde aytib keladigan bo'lsa, imini damazlar uchun polni bak bizim qilaman. Sizde obunachilaringiz uchun. Bitta detalidan kraska chiqib qolsa, 10 million kamiga beraman. Bitta detalidan. Eshitdingizmi do'stlar? Alonda o'rtoqlar, eng katta yutug'ingizlar Tikoni puliga o'rtoqlar damas olasizlar akalar, damas puliga, Gentra olasizlar, Spark puliga, Cobalt olasizlar, xullas imkoniyatlar. Barcha xarajatlaringiz ichida deydi. Bo'ldi deysiz, kelishasiz, boshqa rasxat qilmaymanmi? Yo'q. Bersa. Maner to'g'ri bo'lish kerak hocam. Maner to'g'ri bo'lsa, ish to'g'ri bo'ladi, hamma narsa to'g'ri bo'ladi. Mashinalar kerak bo'lsa. To'g'risida aka. Damas Labolar 800, 1700, 1900, 1700 bilan ham chiqarib beraman undaqa damaslarda. Xohlasalar agar. Yo'q, aka, siz o'zingizga ravo ko'rgan narsani bizga ravo ko'ring desa. O'lkamizda qaynoq yoz faslining do'stlar qaynoq nafasi hukm surayotgan bir paytda Mahmudjon kanali poytaxtga tashrif buyurgan Lider Auto City do'stlar kreditlar mamlakat desak ham bo'laveradi. Barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanali sizlar bilan yana bir bor navbatdagi videoda didor ko'rishtiribmiz do'stlar. Bitta-bitta like'larni bosib qo'yamiz. Radnoylar, bugun poytaxtga kelganman. Anchadan beri ko'pchilik so'rayotgan savollarga javob topish uchun do'stlar. Vodiyliklar, Qoraqalpoq, butun O'zbekiston savollariga bugun do'stlar xudo xolasi ushbu videoda moshni qilib, chotki qilib savollarga javob topaman deb sraz reseptsiyaga kirdim do'stlar. Reseptsiyaga kirib, opalardan, mutaxassislardan fikr olmoqchi edim. Boshliqlarga aloqaga chiqishdi. Rahmon ali aka ekan ismim. Xo'p, boshlig'ining nomerini olib, do'stlar telefon qildim. Rahmon ali aka, shunaqa, oldingizga keluvdim, shunaqa masala do'stlar, shunaqa narsaga oydinlik kiritmoqchi edim deb so'rasam, ukajonim, rahmat, shunchalik kelibsiz. Obunachilaringiz men uchun ham qadrli. Hozir shaxsan o'zim yetib boraman. Sizga batafsil ma'lumot tushuntirib beraman deb o'zlari do'stlar aloqaga chiqdi va hozir kelib bo'ladi. Unday bo'lsa har doimdagi bitta-bitta klasslar do'stlar, ro'zai Ramazon oyida ro'zalik qilib bitta-bitta klasslarni bosib kanalga obuna bo'lib jo'natib qo'yinglar do'stlar. Kutinglar, xudo xolasa hozir kutyapmiz Rahmon aka kelish bilan sizlarga batafsil ma'lumotni hamma tushuntiraman do'stlar. Hurmatli vatandoshlar, sizlarga Lider Auto City salonimizni lokatsiyasini tushuntirib qo'yaman, ya'ni joylashuvini do'stlar. Do'stlar, qareylar, Sergeli mashina bozordan kelishinglarda o'ng qo'lda ko'rayotgan bo'lsangiz, o'ng qo'lda sariq bino hamda Bo'liq mo'sidan tushib kelishinglarda 200 metr tushgandan keyin do'stlar, chap qo'lda bo'ladi. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Orientari mo'ljal do'stlar, Volvo saloni bor hamda bu yoqda Turon bor do'stlar, Mirzapchas, bunda ekskavator ehtiyot qismlari bor. Xullas kelaverasizlar, nomerlarga murojaat qilsanglar, yana manzilni obyektni tushuntiramiz. Rahmat, klassni bosing. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Yaxshi keldingizmi? Sog'ligingiz qanaqa? Tinchmi? Charchamaygina? Ishda yaxshimi? Allohga shukr. Aka shu mehmon bo'lib tashrif buyurdik. Aka assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Aka assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Buzimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz aka? Rahmat. Olyapsiz tinchmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Charchamaygina? Rahmat aka. Yaxshi yetib keldingizmi? Allohga shukr. Rahmat. O'zingizlarda qaling. Allohga shukr. Alloh havolar cho'tkin. Sog'ligingiz yaxshimi aka? Akajon, obunachilarimiz xudo xolasa 400 mingta bo'ldi. Allohga minnatdor shukr. Mana shu yaxshilik yo'lda avto kredit narxlarini anchadan beri qiynalib yurgan akalarimiz ham bir mashina minsin deb sizdan bir ma'lumotlar olaylik deb reseptsiyaga shunday tursiz uchrasam, siz nomeringiz berdi. Telefon qilsam, omalaykin aka, rahmat sizga katta. Men shuncha reklamaga borsam, hali direktorlardan intervyu olmaganman, yordamchilardan olganman. Sizni eng yoqqan gapingiz aka menga,
Ukajonim sizning obunachilaringiz, mening ham obunachilarim. Hozir boraman, konkretni bizda hamma yo'q, chotki bular shaxsan o'zim tushuntirib beraman deb. Mashhad aka yoqdi. Shunday. Do'stlar, bir ko'rishda masalan kimdir mutaxassis deb o'ylashi mumkin. Lekin o'zlariniki, o'zlari rahbar, xudo xolosa hozir aka iloji boricha chotki qilib tushuntirib bersiz juda ham xursand bo'laman. Albatta, men birinchi tanishtiraman ikkita kuyovimni. Bular Zoirjon, bu Akmaljon, kuyovlarim, bular ukalarim, jigarim, ham sinimni eri bu. Bunisi jiyanimni eri. O'zi ham jiyanim bo'ladi, ham jiyanimni eri bo'ladi. Shular meni yonimda ekan, tog'ni bir o'zi tursa bo'lmaydi. Tog'ni yonida tog'lari bo'lsa juda bir boshqacha bo'ladi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri, aka. Xo'sh, shunday mana nima deydi? Shularni juda ham yaxshi ko'raman. Meni yonimda anchadan beri yoshliklaridan meni yonimdalar. Kichkinaliklaridan meni yonimdalar. Xo'p, yurtdoshlar uchun nima deyman? Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana ukamizni kanaldan kuzatib turgan barcha aziz yurtdoshlarimizga salomimizni beramiz. Yurtdoshlar uchun super bomba, haqiqiy super bomba yangilikni haqiqiysini qilamiz. To'g'ri emasmi? Inshaalloh. Birinchi Ovuz aka aytaman, chunki sizdan oldin ham bitta ukamiz kelib qoldi Vodiydan. Aka, Vodiydan juda ko'pchilik so'rab turibdi sizni, qiziqib turibdi. Bir siz bilan suhbat o'tkazsak degandi. Ozgina informatsiya bergandim shu ukamizga. Hozir esa pashta realni 99% 100% desam adashmayman. Adashmasdan barchasi haqida ma'lumot og'zaki bera olaman. Juda yaxshi bo'lardi aka. Xudo xolasa. To'g'ri emasmi? Siz nima deysiz? Birinchi damazlardan boshlaymizmi? Gap yo'q aka, pul topar do'stlar. Shunday. Endi buni universal desa ham bo'ladi, to'g'rimi aka? Damas yukni ham tashiradi, odamni ham tashiradi. Akalar, hozir diqqat bilan kuzatamiz. Xudo xolasa yaxshi qilib chiroyli qilib akalarimiz o'zidan tushuntirib berasiz aka. Xo'p, damazlarimizni $2000 bilan $2200 bilan chiqarib beramiz obunachilaringiz uchun. Bu bomba yangi 23 aka. 23 bletlardan kilometrini uzib, qaytarilib olib kelinadigan mashinalar emas. Bular haqiqiy nol narsalar. 0.5%. Ba'zi bir joyda 22larini berib turibdi, undaqa qilib 2500 bilan chiqarib berib turibdilar. Biz 23larni chiqarib beramiz. $2000 bilan oldindan to'laydigan sug'urta pulini ham kreditni ichiga tiqib, arzimagan 5000 so'm uchun o'sha 4-5 millionni ham kreditga urib olsa bo'ladi bemalol. Sug'urtani ham kredit qilib beramiz, xullas. Bu sizdan bonus. Shunday. Kapital bankdan super bomba yangilikda bu. Do'stlar, bir narsani unutmang. Hozir mana aka, men shaxsan o'zim bozorda yuraman. Hammasiga boraman-da, Namangan, Andijon, Farg'ona. $2000 TQ ham ololmayapsiz. Mana videoni ko'rayotganlar bor. Lekin sizlarga do'stlar, Lider Auto City Rahmon alakamiz boshligi hamda mana tog'dek kuyovlari turibdi. Xudo xolasa sharoitni chotki qilib yaratib beraman deyapti. To'g'rimi aka? Bu $2000 ichiga aka, oldi sotdilari, tex pasporti, nomeri, zapreti, sug'urta, hamma narsasi bor ichida, boshqa pul to'lamaydi. $2000 bilan kistasiga 200 ming so'm tiqib kelsa, 300 ming so'm shu bilan kelib, mashinada polni olib, hujjatini bitqizib, nimalar sizda obunachilaringiz uchun sizda aytib keladigan bo'lsa, imini damazlar uchun polni bak bizim qilib beraman. Sizda obunachilaringiz uchun. Undan tashqari, undan tashqari polliklar ham bepul. Pollik qo'yib beriladi. 400 ming, 500 ming narxi do'stlar polni. Pollik tekin, bepul qo'yib beriladi. 500 ming plus bonus do'stlar, polni bak bizim. Polni bak bizim qo'yib beriladi va viloyatdan kelgan yurtdoshlarimizga gasisalari tekin. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, pul olinmaydi. Pul olinmaydi. Muammo yo'q. Shunday. Xullas, sizlar shuni o'zlar kelsanglar bo'ldi. Sizlar do'rningizlarga Rahmon akamni o'zlari akajonlarim xizmatda bo'lar ekan. Faqat damazlarimiz abessiz. Qolgan mashinalarimiz hammasi abesli. Biz abessiz mashin sotmaymiz. Damazlarda o'zi abes bo'lmaydi. Bo'lmasa buni ham abesligini iltimos qilgan bo'lardik, to'g'risi. Gap so'z bo'lishi. Rangiga pul olmaymiz. Oqmi, qoramı, ko'kmi, yashilmi bizga farqi yo'q. Bir xil optim, ha. Gap yo'q. Mana oq, xohlaganingizcha damaz bor. Xohlaganingizcha labolarni ham $2000-$1800 bilan chiqarib beraman labolarni. Oho, 23 $1800 labo. Ha, $1800-$2000 bilan bemalol olib ketaveradilar. Aha. Shu o'sha $1800-$2000 ichiga hamma xarajat ichida. Aha. Boshqa pul to'lamaydi. Ba'zi bir joylarda alohida pul to'laysiz, unisiga, bunisiga deb turib aytishadi-da, boshda aytishmaydi. Olib chiqib ketasiz deydi, olib chiqib bo'lib aformit qilib bo'lgandan keyin aytadi, endi nomer uchun alohida pul to'laysiz, tex pasport uchun, zaprit uchun, boshqa uyoq buyoq deydiganlar ko'pda aka. Keyin ba'zi bir mashinalarda kamchiligi bor mashinalarda
odamlar 5-10 milyon arzon qilib beraman deb yotibdilar da. Bizda undaqa emas, bizda ideal. Bemalol kelib, tekshirib, bemalol ko'rib, mashinalar bizga yarashadi. Mana shu mashinamizni agar krasasi chiqsa, probegi qaytarilgan bo'lsa, tekin podarka qilib yuborish bizga yarashadi. Eshitdinglar, aka. Biz qo'limizdan keladi, chunki biz birovlarni sherik qilib mana yerga qo'yganimiz yo'q. Biz o'zimizni mashinalarimiz, biz birovlarni olib sotarlar mashinani olib kelganimiz yo'q. Yo'q, qaysi bir odamlarni mashinani bo'ldi, sen pul tikkan 50% foydamni seniki deb turib mashinalarni olib kelib qo'yganimiz yo'q. Chujoy mashin yo'q. Chujoy mashin yo'q. Bu mashinalar hammasi o'zimizniki. O'zimizga, o'zimizni nomimizda turibdi aka. Biz undaqa begon odamlar keladi, Rahmonali Damazlar mana shunaqa yoki Gentra 19000, 19500 sotayapsan ekan, senga 18800 qilib bersam, sotib berasanmi, 200-300 foyda qilasanmi deydi. Kerak emas deyman. Ular ertaga nima deydi bilasizmi? Bular meni mashinalarimni sotib o'tiribdilar deydi. Tushundingizmi? Tushunaman. Agar ikkita mashina olib kelib qo'ygan bo'lsam, shu gapni aytadilar. Shu uchun men begona mashinalarni olib keltirmayman, men sherik olmayman. Million dollari bo'lsa ham sherik olmayman. Nimaga? Kraska mashina olmayman. Kraskasi bor mashinani ham olmayman. Probegim ko'p bo'lsa olmayman. Minchigina pitnosi uchun deb aytadigan joylar bor-da, biz o'sha mincha ham pitni ham olmaymiz. To'g'risi. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin do'stlar, maza qilib yeyin, mana. Xudo xolasi. O'sha pitnosi bor degan mashinalar 500 dollar arzon turadi. To'ppa to'g'ri. Kerak bo'lsa biz o'shanaqa 500 dollar arzon qilib beramiz, agar shunaqa mashinalar kerak bo'lsa. To'g'risida aka. Damas labolaringiz, demak 2000-1800 dollar bilan labolaringiz bitadi. 2000-2200 dollar bilan 3 yildan 7 yilgacha damazlaringiz bitadi aka. Yurilmagan 5 probeglar. 21 yil, 20 yil, 22 yil, o'tgan yillik damazlar bor-ku, bizlarda tugab bo'lganda, lekin bir yurtdoshlar uchun, sizning obunachilaringiz uchun topib beramiz kerak bo'lsa. Ularni 1800, 1700, 1900 1700 bilan ham chiqarib beraman undaqa damazlarda. Xohlasalar. Xohlasalar agar. Yo'q, aka, siz o'zingizga ravo ko'rgan narsani bizga ravo ko'ring desa, shu 200 dollarga qiynalmasdan yurilmagan mana bunaqa nol toychoqlarni olsinlar. 23 olsinlar, 3 kun oldin kelgan, 5 kun oldin chiqqan zavoddan shunaqa narsa olsinlar. Ha, 1 yil oldin qop ketgan, yotgan mashinalarni 300 km yurgan, bor yo'g'i 500 km yurgan deb ko'rsatilgan narsalarni olmasinlar aka. Nol narsa olsinlar. Hamma narsani ham bor-ku, yurilmagani yaxshi. Nuli yaxshi. To'g'rimi aka? Yangisi yaxshi. Qanday hamma narsani yangisi yaxshi-da aka? Do'stlar, orzular mamlakatiga xush kelibsiz. Rahmon Alikamiz boshchiligida 2000 dollarga damas do'stlar. 1700 ga ham qilib beraman deyaptim hozir. Labo ham bor do'stlar. Svetlar, rasvetkalar polni bor, bez probek, bez kraska do'stlar, ideal holatdagi mashinalar. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz. Aka, yana bitta savol. Trade in xizmatida bitta ma'lumot bera olasizmi? Aka, sizga chotki ma'lumot beraman. Siz meni mehmonimsiz-ku, vodiydan keldingiz. Vodiydan. Men sizni ko'chaga turg'izib intervyu qilmay, men sizga ichkariga chiroyli bir nima deydi, atmosfera ostida men sizni shu har bitta savollaringizga javob beray, aka. Mehmonimsiz. Do'stlar, video chotki bo'ladi, hozir ko'rasizlar, aytib o'tgandek, faqat sizlarni manfaatingizlarga xizmat qilamiz, sizlarni o'ylab hammasini chotki qilib chiqarib beramiz. Akajonim, qaysi biridan boshlaymiz hozir? Bu yerga kirib, mashinani ko'rib, qaysi biridan boshlashni ham bilmayapman, to'g'risi. Har xil ranglari bor, qarang mana, oq ranglari bor, mokri bor. Ha, yangi jika sveti bor, mokrisi bor, chokosi ham bor. Onyx ham bor mana aka. Onyx. Do'stlar, internet portlatgan, trendga chiqqan Onyx avtomashinasi do'stlar. Anchagina Instagramda ham qo'lga olib qo'ydi. Rahmon aka, nima gap? Aka, bu gapiring endi bir obunachilar uchun. Hamma obunachilar uchun bor-ku, super bomba yangiliklar qilamiz. Birinchi, ana 10-15 million arzon tushadi degan odamlar haqida bir gapirib bersak, u 10-15 million hech qanaqasiga arzon tushmaydi. Prosta fake, yolg'on xabar u. Nima dedi uni? Fake dedimi, nima dedi? Fake xabar. Fake xabar, to'g'rimi? Endi qarang, biz ham o'shandaqa qilib 10-15 million qilib arzon tushadigan qilib ko'rsatishimiz mumkin. Xo'p. U vaqtinchalik. U bora-bora u undan ham battar pul minib ketadi. Hozir ko'rinishda 10-15 million farq qilishi mumkin ko'rinishida. Lekin u o'sha hozir ko'rinib turgan misol bank u 27%. Biz ishlaymiz Kapital Bank bilan, chunki ishonchli, O'zbekistonga tegishli bo'lgan bank. Xo'p. Endi bu meni shaxsiy fikrim. Men shu bankni tanladim, Kapital Bankni. Bu bankda o'tirgan odamlar ham bular ham to'g'risi nima deydi? Aqli hushi joyida odamlar. Bular ham borib o'sha 10-15 million arzon olsa bo'ladigan banklarni biladi.
Lekin bular borishmaydi o'sha banklarda. Mana mijozlarni oldiga aytaman. Ba'zi bir, masalan, bank boshqa bankdan ishlab beramiz 10-15 million arzon. Lekin kelgusida biz javob bermaymiz. Tushuntiribsizmi? O'zi aqlli bizni yurtdoshlarimiz aqlli nima haqida gapirib turganimni o'zlari yaxshi tushunib olishadi. To'g'ri. Tanlovda adashmaydi aziz. Qariyalarimiz bekorga naqllarni chiqarib ketmaganda har bitta naqllar bular aniq faktlar deb aytiladi-da. Arzon narsani sho'rvasini it tatmas degan naql bekorga emas. To'g'ri. Agar xolasalar shu 10-15 million arzon tushadigan bizga ham qilib bering desalar, qilib beramiz, lekin kelgusida biz garantiya javob bermaymiz. Chunki bizga hozir yozib turibdilar, aka, nimaga mana sizlarda 10-15 million arzon joylar bor ekan-ku, biz ham qilib beramiz, lekin men o'zim ravo ko'rmagan narsani nima uchun birovga ravo ko'rishim kerak? To'ppa-to'g'ri. To'g'risida? Konechno. Do'stlar, 1 so'm pul topishni juda yaxshi bilasiz, musofirdagilar ham juda yaxshi biladi. O'zbekiston sharoitida ham do'stlar 1 so'm pul topish qanchalik qiyinligini juda yaxshi biladi. Endi jigarlar, ertagilar mana Rahmon olaka o'zim garantiya beraman deyapti. Kapital bankga men kallam uchun javob beraman, chunki bu necha yillik bank bu, aka. Bu sinovdan o'tgan, aniq uje bank. Bular nima deydi? Parod qiladigan bank emas, ochiqcha qilib aytganda-da. Lekin biz bilmagan, biz tushunmagan banklar bor. Hozir arzon, masalan, xususiy banklar, boshqa banklar, boshqacha banklar bor. Hozir arzon chiqadi, lekin vaqt o'tib u mana bu kapital bankdan ham qimmatga tushadi. Agar yopilib ketmasa. Endi ba'zi birlar savol berib turibdi YouTube'da, aka, u 10-15 million arzon aytib turilgan bank, u qanday bank? Ertaga yopilib ketsa qanday bo'ladi? Ertaga yopilib ketsa to'g'ri informatsiya berish kerak. Ba'zi bir joylarda informatsiya bergan zo'r bo'ladi-ku, nomingizda-ku, o'zingizda qoladi-ku degan. Siz qilmaydi, yutqizmaysiz. Yutqizmaysiz deyilgan, lekin noto'g'ri. Mashin zapretda turadi, mashin. Bir umr zapretda qoladi shundayga. Tushuntiribsizmi? Agar qaysidir bank yopilib ketiladigan bo'lsa, yo'qqa chiqib ketadigan bo'lsa, bir umrlik zapretda qolib ketadi u mashin. Tushuntiribsizmi aka? Shuning uchun aziz yurtdoshlar, o'zlaringizni aqllaringiz bor. Bizlar endi ancha yildan beri ishongan, bilgan banklarimiz bizlarga bu to'g'risini aytadigan bo'lsam, u bankdan ham, bu bankdan ham naf yo'q. Bizga nima naf, bizga nima foyda? Yurtdoshlarni 3 kun, 4 kun sudirib yurmasdan 1 kun ichida Toshkent propiska bo'ladigan bo'lsa 4-5 soat ichida. Viloyatdan keladigan bo'lsa 24 soat ichida, 1 kun ichida. Men shu bunga ertalab keldimmi, kechqurun minib ketishiga kafolat beraman. Bazalar ishlab tursa bo'ldi bizga. Do'stlar, murojaat qilamiz. Yangi O'zbekistonda mana sizlarga yangilikni Dodo xo'jasi, faqatgina do'stlar, lider Avto City'da xullas telefon qilaverasizlar. Aka, keyin yana bitta ma'lumot, dokumentni gaplashaylik siz bilan. Birinchi o'rinda bizga mashinani sotib olish uchun qanaqa dokumentlar kerak bo'ladi? Bor yo'g'i bitta pasport kerak bo'ladi, bitta rahmat deb ketsalar bo'ldi, boshqasi kerak emas. Rahmatni nasiya qilmanglar, aytib qo'ying. Do'stlar, bitta pasport kerak, tamom ishlar bitta. Yosh chegarasi? Yosh chegarasi 20 yoshdan to 60 yoshgacha. 60 yoshgacha. Yana bitta narsani aytib qo'yaydi. Bu hech qaysi bankda undaqa narsa yo'q. Xo'p. Krediti bo'lsa ham bor-ku. Vaqtida to'lab yurgan bo'lsa qilib beraveramiz mashin. Gap yo'q. Ha, ba'zi bir odamlar, masalan, ba'zi 99% banklar krediti bo'lsa mashin kredit qilib bermaydi. Biz qilib beraveramiz, kerak. Bozorda ham ko'p ko'rsatgan mana aka, darvoqa to'g'ri aytdingiz mana shu narsani. Nomingizda kredit bo'lsa mashina ola olmaysiz degan. Bo'ldi o'sha do'stlar, unaqasi. Qilib beramiz. Xudo xolasa qilib beramiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Murojaat qilaverasizlar akalar. Musofirda yurganlar ham bemalol telefon qilsa bo'laveradi. Bemalol. Musofirda yurgan yurtdoshlarimizni men har videolarimda duo qilaman-da. Men o'zimiz ham musofir bo'lib yurganmiz-da aka, juda qiyin. O'zbekistonda yuramiz-ku, bilinmaydi. Ba'zi bir joylarda yursa baribir qiyin bo'ladi-da, bilasiz, mehnat qiladilar. Musofirdan kelgan yurtdoshlarimizga nima deydi? Ularga ancha qulayliklar qilib beramiz, kerak bo'lsa mashinalarni skidka qilib beramiz. Yordam qo'limdan kelguncha, Qozog'istondan kelyapman, ishlab aka, Rossiyadan kelyapman, bir ota-onamga podarka qilmoqchiman deb keladi-da. Ularga addushi yordam qilamiz aka, to'g'risi. Gap yo'q, aka, rahmat katta shunchalik do'stlar. Mana imkoniyatlar keng, foydalanaverasizlar. Aka, Onyx'ning narxlari, Gentra, Cobalt, Nexia 3, Spark, ular haqida ham bitta ma'lumot beramizmi? Cobalt avtomashinalarimizda oldindan 3000 dollar bilan chiqarib beraman. 3100 dollar bilan chiqarib beraman. Bu avtomashinalar esa abeslik bo'ladi. Style variant bo'ladi. Style variant. Prostoy diska, saka diska har xil bo'lib qolishi mumkin, kelishiga qarab turib. Bu hozir 4-payz sekin, aka. Bu 4-payz esa full bu.
Yapıyor. Hamanasız bor. Hamanasız bor. Abeslari bor. Agar arzonroq kerak undan deydigan bo'lsalar ham, grafiklarni olib kelinglar menga. Hozir radnoylar ko'rib turganingizda, mashina umuman bespravek, to'liq full komplektatsiya, hamma yo'g'i bor do'stlar, avtomat korobka, magnitofonni o'zlar qo'yib olasizlar chiqarlar. Murojaat qila olasizlar. Eng qizig'ini aytaman radnoylar, 3000 dollar Matiz puliga oling, yeshmataga bosing gazini o'kan. Xullas do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Eng fulli bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, tozasi akalar. Bro hali o'tirmagan mashina hidi ham ketmaydi. To'g'rimi? Shunda, agar abessiz mashina bo'ladigan bo'lsa, aka, men abessni tushunmayman, menga kerak emas deydigan bo'lsalar, hop. Undaqa mashinalarni aka 2000 ming bilan tikon puliga chiqarib beraman. Aka, bu kapital bor-ku, aka, bag'ri keng bankda bu. Bizga shu daraja misol qulayliklar yaratib qo'yibdi. Do'stlar, boshqa banklar uncha-munchaga bu bankka yetib kelish qiyin aka. Aka, siz rostdan O'zbekistonlimisiz? Ha, O'zbekistondan, Surxondaryodan. Surxondaryodan do'stlar, ana O'zbekistonda yangi imkoniyatlar do'stlar, faqat liderlar bilan murojaat qilib olib ketaverasizlar. Hozir grafikni bitta-bitta hamma mashinani chotga qilib tushuntiramiz do'stlar. Yangiliklar oldinda klasslar bosib qo'ydi. Voy voy voy. Akajonlar, o'zim radnoy jigarlarim uchun liderdan do'stlar ana bunaqa lidercha sovg'a. Aytib o'tganingiz bizda faqat quruq gap bo'lmaydi, hamma narsa isboti bilan. Rahmon akamiz o'zi aytdi, bratishka, quruq gap bo'lib qolmasin-da. Shu siz obunachilaringizga do'stlar, men ko'rsatib qo'yaylik, hamma gap isboti bilan yap yangi turib do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsalar, yap yangi. Buni narxi bozorda 800 ming so'm atrofida turadi o'rtoqlar. O'zingizlar juda yaxshi bilasizlar. I bu do'stlar boshlanishi, to'g'rimi aka? Shunday. Bu boshlanishi do'stlar. Polni bak benzin sizlarga bonus. Plus do'stlar, polik mana bunaqang polnisi komplekt, Gentra'ga siz Gentra, Nexia 300, Nexia 10X Cobalt, Damas'ga hammasiga bor do'stlar. I undan tashqari eng zo'ri do'stlar, eng zo'r menga yoqadigani 3 kishigacha bo'lgan akalarimizga o'zimizning luks mehmonxonalarimizdan chotki qilib joylarini ta'minlab beramiz. Faqatgina akamiz o'zidan jigarlar. Bu sizlarga bonus. Faqatgina Mahmudjon kanali uchun, Mahmudjonni jigarlari uchun. Akamning obunachilari jigarlar deyman-da. Shunday. Oila a'zolarini 400 mingta o'zlar ko'rdim, ko'rdim. Obunachilaringizga ham chotki gap yo'q, hammasi bunaqa negativlar yo'q, pashti zam bo'ladi. Yaxshi, zakonni. Shuning uchun men to'g'risi nima deydi? Sizni bir og'iz so'zingizni ikki qilmasdan aka, men borayotgandim, ko'p muxlislar sizni so'rab turibdi. Bir borib intervyu qilmasak bo'lmaydi degan uchun bo'ldi ukajonim, keling dedim-ku. Men qaysi kanaldan chiqayotganimni bari bilishim kerak-da. Siz ham qanday odamni oldiga kelayotganingizni va u lavziga tura oladimi, yo'qmi, bari so'ragansiz, bilgansiz, surishtirgansiz, to'g'ri emasmi? To'g'ri. Shunga qarab turib kelib turibsiz. Bu yerda turishimizdan hozir yana bitta maqsadimiz nima? Haligi arzon ko'rsatilib turgan mashinalar bilan sifatsiz deyman-da men bunaqa mashinalarni. Mayli, sifatsiz demayman. Nima deb atasak bo'ladi ularni? Biskomfort. Biskomfort to'g'riroq chiqar ekan. Biskomfort mashinalar bilan komfortli mashinalarning orasidagi farqini aytib o'tamiz, ha? To'g'ri emasmi? Gap yo'q aka. Oddiy mana masalan, mana bu Gentra, mana diskasi bor, diskasi bor. Luki yo'q. Luki yo'q. Aha. Mana unda luki bor. Bunda do'stlar luki bor, diskasi ham bor. Shunday. Aha. Endi qaranglar. Ba'zi yana bir xillari bor. Bunda pultlarigacha bor. Mejigar pullar. Ha, mejigar pulti ham bor. Dominant pultlar. Lekin bechorani abesi yo'q-da. Abessiz degani u vobshe to'g'risi hozirgi vaqtda 800 dollar, 1000 dollar razisa qilib ketdi. To'ppa-to'g'ri. Abessiz mashina olib kelib qo'yganim 1 oy bo'ldi. Meni kuzatib boruvchilar, meni deb mana yerga keluvchilar bor-ku. Aka, siz nimani tavsiya qilasiz deydi-da? Men abeslik deyman. Abeslik mashin baribir Alloh aytib qo'yib, Allohimdan bir nima bor-da baribir. Bandam, o'zingni o'zing ozgina asrasang, men ham seni asrayman degan joyi bor-da. To'g'ri. Ko'pchilik aytadiki, ajal kelsa o'lib ketaverasan. Yo'q, odam o'zini ozgina saqlasa, o'sha nima deydi? Baribir saqlashga ham bog'liq-da o'zini. To'g'ri. To'g'ri emasmi? O'ziga ham bog'liq. Men aytmoqchi bo'lganim nima? Menda misol abessiz mashinalar ketmaydi aka. Prosta bular maket yotadi. Ba'zi bir joylarda mana arzon, voydo, 20 million, 15 million deb yotibdi-ku. Hop. Qilib beraman men ham. Lekin o'sha qilib bergan bankim uchun garantiya bermayman. Hop. Ertaga nima bo'lishini i mashina uchun ham garantiya bermayman. Chunki abessiz hamma joyi har xil bo'layotgan bo'ladi mashinalarni. Bir xilida luki bo'lmaydi, bir xilida luki bo'ladi, abessi bo'lmaydi. To'g'risida. Men arzon aytmoqchi bo'lganim nima? Arzon narsani sho'rvasini it tatmas degan naql bekorga emas. Bizda mana full, mana undaqa narsalar full mana. Mana ke
Full komplektasyon. Full. Diskası bor, abesi bor, açıyor, tez tarz ettirip, tez aç. Oyog'un taygamanda poliglarini qo'yib beramiz. Bu endi eski stil bo'lib qoldi, hali yangisini ham chiqaramiz. Endi boshqalar uchun bu yangilik, bizlar uchun endi bu eskilik bo'lib qoladi. Xudo xolasa, keyingi videoyingizda borku, bundan ham bomba qilib chiqaramiz. Inshaalloh. Inshaalloh. Radnoylar bemalol murojaat qilasizlar. Aka tortib qo'ying. Kapotni ochib yuboring. Hozir sizlarga jigarlar ko'rsatamiz. Mana. Akalar. ABS degan narsa Mahmudjon, ukajonim, ABS degan narsa mana shu ekanda mana. Mana shu narsasi bo'lmagan mashinalar to'g'risi 700-800 ming dollargacha arzon. To'g'risi. Ba'zi joylarga odamlar informatsiya beradi, bizlarda Gentralar 18 ming dollar palon-palon, lekin klient so'ramaydi, ABS'i bormi demaydi. Chunki sotuvchi ham aytmaydi. Aytsa, klient qochib ketadi. Uni chaqirib olib, o'tirg'izib bo'lgandan keyin Moshinni nomiga aformat qilib olib, hamma ishi bitgandan keyin u bilsa biladi ABS yo'qligini, haydab ko'rganda. Bilmasa bilmaydi odamlar. To'g'risida, unaq qilib aldab chaqirib olib, narxlarni arzon ko'rsatib, hech qachon hech kim unaq qilib 10 million, hech kim unaq qilib 10 million, 15 million arzon qilib bera olmaydi. Tushunarli. Bu banklarga bog'liq narsa emas. Bular mashinalarni sifatiga qarab turib, keyin grafiklarda har xil ko'rsatadi odamlarga-da. Shu bankda arzon ko'rsatib, misol million milliard million firmasiga pul tushiradilar. To'g'risi, menda firma yo'q. Firma ham alohida hammasi. Bank alohida, firmasi alohida. Mana shu notaris anaqa tepada. Notaris ham o'zimizda mavjud. Mana shu yerda ham yerda bitadi hamma narsa. Dokumentalni, choy ichib, kofe ichib o'tiradi. Bemalol hamma ishi mana shu yerda bitadi. To'g'risi, yugurib yurmaydi. Toshkent shahar bo'ladigan bo'lsa 4-5 soatda bir kunda muxlat olamiz. 4-5 soatda 01 mashinada olib chiqib ketadi. Viloyatdan keladigan bo'lsa 24 soat muxlat olamiz. Ertalab kelgan odam kechikmay chiqib ketishiga 100% kafolat beraman. Akajonlar, bu faqat sizlar uchun. Demak, akalar, sodda qilib aytganda bizda birinchi maqsad klientlarni manfaatini o'ylagan holat. Aniq narsa berishimiz kerak. Aniq narsa, sizlarga konkretni mana aytayapti do'stlar. Masalan, sizlar pulingizni olib turib, bo'ldi aka, kelavering, kelavering deb turib, mononi ham o'tkazib yorsa bo'ladi. Lekin Rahmon akamiz o'zlari sizga tavsiya qilib, sizlar uchun jon kuyitiryapti do'stlar. ABS'ligini olinglar, lukini olinglar, komfortini, polni full komplektini. Shuncha pulga olgandan keyin aka, to'g'risi yaxshisini olish kerak-da. 1-200 dollardan qo'rqmasdan. Sizga ochiqcha aytadigan bo'lsam, o'zi luki, abesi, boshqasi bor-ku, salonda hisob-kitobi bo'yicha 200 dollar farq qiladi. Salonda. Salonda. Lekin qo'lda 1000 dollardan oshiq, 2000 dollar farq qiladi. Ana do'stlar, 1000 dollardan, 1000 dollardan 2000 dollargacha farq qiladi. Lukini o'zi 700-800 dollar farq qiladi. Abesini o'zi 700-800 dollar. Undaqa abessiz, undaqa diskomfort mashinalar kerak bo'lsa, men qilib beraman yurtdoshlarga. Lekin men tavsiya bermayman. Bu bir. Mashinalarda ham shunday sifatini ko'rsatib turibman. Qandaydir ruxsat bo'lsa, banklarda ham shunday sifatini ko'rsata olsam. Yo'q. Chunki mumkin emas. Lekin men Kapital Bank tanlayman. Xo'p. To'g'ri, 5-4 million boshqa bankka, ba'zi bir bitta bankka nisbatan hozirgi holatida 5-10 million qimmat ko'rsata olishi mumkin ba'zi bir joylar. Lekin aradan 2 oy, 3 oy o'tib boshlagandan Kapital Bankdan ham qimmatga tushadi u bank. Do'stlar, ogoh bo'linglar. Ogoh bo'lish kerak-da. U arzon qilib beramiz, javob beraman, podarka. U podarka qilib yubora olmaydilar. Ular akuka ota-onasiga podarka qilib yubora olmagan odamlar, ular xalqqa qila olmaydi. Qo'lidan keladigan ishni aytish kerak. Qo'lidan javob beradigan narsani aytish kerak. To'g'ri emas, Mahmudjon? To'g'ri, ya to'g'ri. Shu uchun aziz yurtdoshlar, birov mana shunday tomdan tasha desa, tasha o'rilmaslik kerak. Sifat degan narsaga ham e'tibor berish kerak. Komfort degan narsaga ishlab turgan bankining sifati qanaqa, qayerda banki, qanaqa banku deb turib. To'g'risida, men bu bankni necha yillardan beri taniyman. Necha yillardan beri shu bank bilan ishlashaman. Menga bankdan manfaat yo'q, ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam. Lekin yurtdoshlarga sifatli aniq bank tavsiya qilish kerak-da. To'g'ri. To'g'risi, o'sha hozir 10-15 million, 20 million arzon voydot deb yotgan joyda oldin 50% bank bilan ishlardilar. Oldin. To'g'risida, o'sha vaqt qayerda edilar odamlarga 15-20 million arzon qilib bersa? Maner to'g'ri bo'lish kerak, ukajon. Maner to'g'ri bo'lsa, ish to'g'ri bo'ladi, hamma narsa to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun yurtdoshlarga nima deyman?
hamma tomdan tashlash kerak desa, tashavor bo'lmaslik kerak. Ozgina eshitishni bilish kerak, ozgina ko'rib, bilib, fikrlab, qarab, bu qanaqa avtomashina beryapti menga? Anerga borsam qanaqa avtomashina olaman? Nima uchun arzon aytayaptikan deb turib o'ylanish kerak-da. To'g'risini aytadigan bo'lsam, menda arzon unaqa diskomfort mashinalar yo'q. To'g'risi 100 ming, 200 ming yurgan mashinalarni sotishlari mumkin ba'zi joylarda, men sotmayman. Sababi odamlar talabi qanchalik o'sha 100 ming, 200 ming yurgan mashinalarga oshib borgan sari, bes probek mashinalarga narxi shunga qarab yaqinlashib oldi. Arasi $500 pul bo'lib qoldi-da. To'g'ri. O 100 ming, 50 ming yurgan mashinalarni $500, $1000 arzon olaman, imkoniyatim shunga yetadi deb turib, o'shandaqa 100 ming yurgan mashinani olib, bir hafta o'tmasdan turib motor qiladilar, bir hafta o'tmasdan turib balon qo'yadilar. Bir hafta o'tmasdan turib hadoy qiladilar. Bosh chiqimdan chiqmaydi. Bosh chiqimdan chiqmaydi-da aka. Undan odamlar talabi oldingi vaqtda emas. Hozir odamlar nima bo'lib qoldi? Nimaga xalq ko'proq yopishsa, o'shani qimmatlatyaptilar. Xuddi shunaqa aka. To'g'risida odamlarga demak ko'proq kerak ekan deb. Qiyomat yaqin desa, joy namozi narxini ko'taradi deb. Xuddi shunaqa bo'lyapti. Ana shunaqa bo'lyapti-da aka. Undan qilmaslik kerak. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Bunaqa avto kreditlar kam. Rahmon aka sizlarga hamma yog'ini noldan asha das kanalni tushuntirib qilasizlar. Bunaqa avto kreditlar kam. Rahmon aka sizlarga hamma yog'ini noldan asha das kanalni tushuntirib beryapti. Iloji bo'lsa do'stlar, fikrlab, bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar radmini. Shunday. Aka, narxlarini hozir bitta tushuntirib bersangiz, keyin 10x Cobalt Nexus 3 lardan ham ko'rsatsak yaxshi bo'lardi. Gentramiz, fullini aytaman. Eng full variant. Eng fulli, maytafonlarigacha bor, abisi bor. Bitta ko'rsataylar asha maytafonlarini. Zashnik, motor zashniklarigacha programmalari metanga moslashtirilgan style varianti bu. Arqa oynalari radnoylar, luklar ko'rib turganlardek. Ichki salonlari, ya'ni avtomat korobka, bar, podagrev sidenye o'rtoqlar, maytafon, radnoylar, maytafonlari ham bor. Eng trendda yurgan nima? Muammo o'zingizlar juda yaxshi bilasiz. Kilometrini ko'rsatib o'ting. Ana akalar. Kilometri 74 km. 74. Bu mashinalarimizning eng ko'p yurgani shu ekan, 74 km ekan. Xullas, radnoylar bemalol murojaat qilasizlar. Xo'p, aka, arqalari mana tonirovka qoraytirilgan, style varianti bu. Zavodskoy. Zavodskoy style varianti. Style varianti. Murojaat qilasizlar. Narxi aka? Narxi qarang, bosh to'lovini aytaman, oldindan $3800 bilan chiqadi mana shu mashinalar. $3800 do'stlar. Hozir Matiz olasiz. Spark bermaydi do'stlar. Matiz beradi hozir. 3 yilga chiqarib beramiz deyapti. Murojaat qilaverasizlar. Shunday. Agar 5 yillik bo'ladigan bo'lsa $4000 bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6,050,000 dan tushadi. 5 yilligi. Xo'p. $4000 bilan ishi bitadi. Bu $4000ning ichiga ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, oldi sotdisi ham ichida, nomeri ham ichida, zapreti ham ichida, barcha xarajatlari hammasi ichida. Bir sim ortiqcha to'lamaydi. 300 ming sim qissasiga lishit qilib kelsa bo'ldi. Ha. 300 ming sim bilan ozgina sotsa bir narsasini solib yeb ichib ketar yo'lga. Qolganiga sizlar yordam qilasiz. Shunday. Konkretni qilasiz. Poligini qo'yib beramiz misol. Kalsentr orqali keldim desa misol bizini qo'yib beriladi. Mahmudjonning kanal orqali keldim desa pony bag bizin qilib beramiz. Inshaalloh. Ha, inshaalloh. Radnoylar murojaat qilasizlar. 3 yil desanglar 3 yilga, 5 yil desa 5 yilga deyapmiz. Ha. Bunaqa imkoniyat qayerda ko'rgansizlar aka? Hech qayerda yo'q. Shunday. Telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bemalol. Xo'p, endi qarang, mana bunga keladigan bo'lsak, diskomfort, yuki yo'q, abesi yo'q, yarim to'g'risi shunaqa mashinalar keladigan bo'lsak, bularni men $3000 bilan chiqarib beraman. Gap yo'q. Bular do'stlar, Matizda bo'lgan do'stlar. Matizdan ham dar arzon, $3000ga chiqib o'radi. Gentra minib ketasiz. Shunda, mendan ba'zi bir ukalarimizga yaxshi zo'r yangilik, 3000 emas, mayli bundaqa qochoqlarda 2700 bilan ham, 2500 bilan ham 23 yurilmagan 5 probek abes sizlarda chiqaz berib yuboraylik shularga. Gap yo'q do'stlar. 07 Jiguli narxida o'tib ketdi bu yog'i. Katta skid ko'p ketdi do'stlar. Telefon qilib olib ketaverasizlar. 2000 2500 2700 bilan. $2500dan do'stlar 2700 gacha pullar bo'lsa, mana bunaqangi bezabiz, bezlukini bemalol minib ketsalar bo'ladi. Bemalol. Eng qizig'i aytdik akalar, birov o'tirmagan, probek 0, pulni, asha 74 km eng ko'p yurilgan bo'lsa, bu yog'ini o'zlar tasavvur qilib ko'rasizlar degan. Endi qarang, oldimdan ha, moyka sherda, moyka poliglarini taqib, nomer pastavkalarigacha qo'yib, hammasini biznlarigacha qo'yib, chiroyli qilib berishadi. Endi to'g'risini aytish kerak. Mobodo yurtdoshlarimiz, mening $7000 pulim bor, $8000 pulim bor desa, u o'zlari uchun yaxshi. Oylik to'lovi kamroq chiqadi,
foizi ham kamroq bo'ladi to'g'risida yillik kapital bankda 24%. Xolasalar tenge bankdan qilib beramiz. U yillik 27%. Gapiyon. Yillik 27%. Lekin tenge bankda 4 kun yuradilar. Viloyatdan keladimi, Toshkentdan keladimi? Hozircha ko'rinishi 5 million 10 million arzonroq tushadi tenge bankniki. Sababi kapital bankda komissiya usugasi bor 7%. Shuni hisobiga 5-10 million hozir ko'rinishida qimmatroq tushadi. Lekin bu yillik 24% kapital bankda. Tushuntirsizmi? Tushunyapti. Bir kunda olib chiqib ketadilar mashinada. Tenge bankda, tenge bank bilan ham ishlashaman. Xolasalar tenge bankdan o'tkazib beraman. 3 kun, 4 kun, 4 kunda chiqib ketadilar. 4 kun shu yerda aylanib yuradilar. To'g'risi, 4 kun nima ish qiladi, qolgan vaqtini men bilmayman. 4 kunda chiqazib beraman tenge bankdan. Lekin 27% foizi. Tanlov o'zingizlarga qo'yinglar. Oling tenge bank, o'rtoq, olasizlar kapital bank. Shunday. Foizda farq qilyapti, I plus kreditni chiqishida farq qilyapti. Agar 1 oy, 2 oy, 3 oy, 5 oyda yopib tashlayman deydigan bo'lsa, tenge bank ozgina qulayroq bo'ladi, 4 oy, 5 oyda. Lekin bizning xalqimiz, bizning yurtdoshlarimiz 4 oy, 3 oy uchun mashina olmasa kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Biz o'zimiz ham olganmiz, to'g'risi ana xotinimga ham berib qo'yibman kapital bankdan. 3 yillik qilib, 4 yillik qilib olib qo'yibman, men o'sha 3 yilsiz uzmayman. O meni maslahatim yurtdoshlar 3 yilga oldilaringmi 3 yilda o'zinglar 4 yilda oldilaringmi 4 yilda o'zinglar so'm to'laysizlar. Bu pulni inflyatsiyani hisobiga pulni qudrati qochib boraveradi-da. Dollar bo'lganda maslahat bermagan bo'lardim. Dollar oshib boradi chunki. Haqiqatan ham. To'g'risida yana mashinalar o'zlarini nomlarida bo'ladi. Birovlarning nomida turib VIP degan narsalar hozir o'ldi. Oldin biz VIP ga berardik. Bizning nomimizda turardi. Oy-moyi to'lab yurardi. Vikipchilarda ham misol 15-20% halol ishlasa qolgan 70-80% to'lab bo'lganingizdan keyin qilig'ini chiqarib boshlaydi-da. To'g'risi, 2 oy kechga qolib berding, yo 1 oylik men olmagandim. Ustama haq berasan. Shunaqa. Suda xullas gap so'zga beradi. Shunaqa. Men Xorazmda 18 yil yashaganman. Xorazm xalqini 95% meni taniydi aka. To'g'risi-da. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, meni taniydiganlar bemalol fikrlaringizni bildiringlar, o'zlaringni ko'nglingizdagi gaplaringizni aytinglar bemalol. Menimcha negativ fikrlar menda juda ham kam. Bo'lsa ham mayli, shularga ham insof bersin Xudo. Ularda ham omadini berib, pul negativchilarda puli ko'payib, mashin yaxshi mashinalar olsa, ular negativga vaqti ham bo'lmay qoladi. Aksariyat negativchilar ular kimlar? Bekor uyda yotganlar, bekorchilar. Tirnoq ichidan kir qidiradiganlar ular negativchilar bo'ladi. Lekin bizda dagaveriyas, dagaver, negativmi do'stlar, ijobiy fikr yozadigan kelaverasizlar, bonuslar o'zining kuchida qoladi. Shunday, shunday, shunday. Gap so'z yo'q do'stlar. Mana bu abessiz avtomashinamiz olganimiz 1,5 oy bo'ldi, reklama qiluvdik. Javlonbek Masharipov Test Drive kanalida reklamaga chiqarganman mana shu mashinani. Xo'p. 1,5 oy, 2 oy bo'lgan bo'lsa olganim yotibdi abessiz. Meni to'g'risi meni deb keladigan klientlarim mendan to'g'ri maslahat so'raydi. Ular meni biladi qanday insonligimni-da. Men bunday mashinani tavsiya qilmagan bo'lardim. Lekin shuni o'tkazib yuborsam ham bo'lardi. O'tkazib yuborsam bo'ladi. Boya 2800, 2900, 3000 dollar bilan chiqadi bular. Lekin men yotaversin. O'sha kelgan odam lutchi shu 300, 400, 500 dollarga qiynalmasin-da. Abeslik, luklik, yaxshisini maytafonlari bilan minib ketsin. Do'stlar, o'zimizga ravo ko'rmagan narsani sizlarga ravo ko'rmaymiz, do'stlar. Shunday. Hamma yo'g'ini ochiq oydin aytamiz, do'stlar. Sizlarga to'g'ri maslahat beramiz, o'rtoqlar. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, mazza qilib minib yuringlar, akalar. Cho'tki qilib akalar. Shuncha pulga olgandan keyin yaxshisini olish kerak-da. Bizda nafaqat bez probek yurilmagan, yurilgan avtomashinalarimiz ham bor mana aka. 31500 km yurgan, 21-yil. Buni call center orqali telefon qilsalar, bemalol nima? Mashin 100% toza, ideal ahvolda turibdi. Elegant 2021-yil, mashin top toza, 31500 km yurgan. Abesi bormi buni? Abesi bor. Abeslari bor, do'stlar. Abessiz men 2 dona olib qo'yibman, uni ham maket. Ba'zi bir joylarga 20 million, 15 million arzon deb dot qilgan-ku, o'shanaqalarga berib yuboraman kerak bo'lsa. Tushunarli. Bular men qolgan mashinalarim hammasi abeslik. Abessiz mashina olmayman. Jigarlar murojaat qilasizlar. ABS look polni full komplektatsiya bilan jihozlangan. Xohlagan qorasi bor, xohlagan oqi bor. Xohlagandan bor. Bemalol olaverasiz. Cobalt avtomashinamizda esa 3000 dollar bilan chiqarib yuboramiz. Do'stlar, poliklari ichiga qo'yib chiroyli qilib beramiz. Cobalt bilan 4-chi fazi ekan-a? 4-chi fazi esa style.
Kobalt, kobalt, kobalt. Kalpak, bez kalpak, diske, bez diske, aralash uru varu uramız. Kaysa şu doğru kep koygan bosa, şunu beri varu uramız. Aslında onu adamlar kızıkışı nima bölüş gerek? Abes bölüş gerek. Abes bölsün maşında. İmkaniyet borcu abes bölsün. İyi style, bin malol, 3000 dolar bilan, 3100 dolar bilan çıkadı. Uyağı yılga karab çıkıp getiriyor adı. 3 yıldan, 3 yıldan 7 yıl geçe. 7 yıl geçe. Ha, yani hazır şu ne böldü, yurttaşlar için Capital Bank'tan fakat yangilik böyle yaptı. Aha. Sugurtta töledigen 4-5 milyon pulunu var ki. Hop. Ayıge 5000 sim evasıge 3 yılga böyle biri yaptı. Oho, dostlar yani kaç imkaniyat gereksizler ki? Faydalanıp boylar hakikaten. Kanishna. O'zlari yordam beradi, nomerlariga murojaat qilasizlar do'stlar. Mana 3000 ga yangi Cobalt'lar xohlaganlarda o'rtoq. Kelib 2023. Menda 22lar tugab bo'lgan. Men yanvarda, dekabrda, yanvarda tugatib bo'ldim. Odamlar endi sotayapti 22larni. Mana bizda 22lar bor. Palon puldan qilib beramiz deb yotibdilar. O'tdi u davr. Do'stlar, telefon qilamiz. Yangisidan mana bro tegmagan full komplektatsiya 4-paysi avtomat. Shunday. Aa, Nexa 3'ümüz var bana, 5 probek, kakras, yorulmagan. Ayollarım köp güzel hatta ki bizi kenar. Ayollar, Nexa 3'ümüz var, Sparkçılar. Sparkımız hem var. Sparkken var orta var. Nexa 3'ü ne kadar? Nexa 3'ümüzde 3600 dolar bile çıkarıp veriyoruz. Boş tölavı. Aha. Hop. Aylık tölavı 5 milyon 400 bin simden düşüp durup da. Hop. Nexa 3, yorulmagan, 5 probek, 0. Mekanika. Mexanika. Mexanika. İçlerine bir de korsatıp koyun. Eğer 5 yıl olmakçı olsalar, 4 milyondan düşerken, aldığından 3700 dolar bulan. 3700 dolar puylar bulsa dostlar, 5 yıl olsaylar böyle veredir. Şuna. Eğer umumun imkaniyatlar, memleketi, hoş gelipsizleri, radnoylar, bemol, basitler kraslardım, bir an 5 probek yenge gelin. Rangı bulamayız, bana ki, hoklanan rangı var. Xolasa qorasi bor, xolasa mana jikasi bor. Jika ikki svetda o'rtoqlar. Jika ikki svetda bor. Ko'rayotgan bo'lsizlar. Bu ham bir xil narxi bilan. Narxi bir xil, qorasi ham bir xil narxda. Rasvetkalar bor, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Mana mexanika jentralarimiz, mexanika. Bular ham 5 probek, yurilmagan. Bular narxini tushirib tashlaymiz, call centerdan telefon qilib. Bizda hozir shunday bo'lyapti, 15 kun, 20 kun misol turib qolgan mashinalarda ana kiyimlarda skitkaga tushirib qo'yadi-ku. Shuni aqlab skitkaga ham qilib qo'yamiz, xudo xolasa. Ammo gapsiz yo'q, do'stlar. Qorasi, oqi, mokrisi, rangini farqi yo'q. Ba'zi bir odamlar shunday-da, Mahmudjon. To'g'risi bizga qora kerakida aka deb keladi-ku. Ba'zi bir sotuvchilarni ko'raman, bo'ldi, o'ldi bu qora oladi dedi-da. Mana oq misol, misolda 15 ming dollar bo'lsa qorani 15800 dollar dedi, ondan kam yo'q dedi. Vaziyatdan foydalanadi. U dedi, kamda u, noyobda u dedi. Qora dedi, o'zi topilmayapti dedi. U o'zi hech kimga kerak emas. Misolda. To'g'ri. Oq deb qolsangiz, aka oqimiz bitta qolgan, qoramizdan ko'proq dedi. Mana bu oqini dedi, narxi sal qimmatroq kelgan dedi. Lish bu foydalanib qolsa. Lish bu foydalansa. Bizda undaqa yo'q, narxi bir xil. Qora oladimi, oq oladimi, mokri oladimi, xohlaganini bir xil narxda olaversinlar. Radnoylar telefon qilasiz. Aka, mashina narsa bozorda ham katta rol o'ynaydi, qarang. Qora bilan oqni farqini odamlar talabiga qarab oshirish borganda. Lekin do'stlar bizda unaqasi yo'q, chunki biz agar liderlarimiz. Gap yo'q aka. Lider bo'lib yurish kerak. Nomini bekorga lider qo'ymaganmiz. Shuni aytaman-da. To'g'ri emasmi? Lider kreditlarda lider bo'lib turadi. Shunday bo'lish kerak. Aka, endi bir internet portlatgan bir 10x qahramonimizga ham bitta to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi, aka. Radnoylar, oppoq obunachilarimizni qalbidagi oppoq o'rtoqlar. Bu eng oxirgi komplektatsiyasi full. Luki bor, hamma narsasi bor. Buni narxini hozir aytamiz, qancha bilan chiqishini. 5800 dollar bilan chiqadi. Hop. Hop. Aylık tölavı 9 milyon 200 milyon düşerdir 3 yılga. Eğer eğer 5 yılga bölüldüğün olsa 6 milyon 800 milyon düşerdir. Olduğundan 5800 dolar bilen. Bu 5800 dolar dışı da hemen azası bor. Oldu satıcıyam, numeriyam, zapretiyam. Hemen azası şunu içi de. Başka lişni harcat kılışmaydı. Bu aytılıp durgan boş tölavlarda içi de hemen azası bor. Bu mesela biz nima qilsak bo'ladi? O'ziga chiqadigan misol narxni aytsak bo'ladi. Cobalt masalan 3000 emas, 2500 bilan chiqaraman desam bo'ladi. 2000 bilan ham chiqara olaman-da. Hop. Unaqa qilib faqat
bankka to'lanadigan pulini aytadigan bo'lsam 2000 bilan chiqadi Cobalt. Xo'p. Lekin buni sug'urtasi bor, misol. Keyin firma usluga degan narsasi bor. Bu hamma bankda bor firma uslugasi. 2% tashkil qiladi mashinaning obshiy summasi otsenkasidan. Keyin oldi sotdisi, nomeri, texpasporti, davlat boji, zapreti, anshular bilan obshiy bileta 600-700 dollar rasxoti bor. O'shani biz kartamizdan to'laymiz. İlk kuttirmaymiz. Bir zumda tezroq mashinani olib chiqib ketadi. Bizlar mashinadan foyda qilamiz. Bizlar to'lovlardan foyda qilmaymiz. Klientni bilmagan puli harom pul bo'ladi. Klient bilmagan pul bu harom pul bo'ladi. Shuning uchun hammasini ochiq oydin hozir aytib qo'yamiz. Ha, ochiq oydin hozir aytib turibman. Xavotir olishmasin. Bizni bosh to'lovimizdan palon pul pula foydalanishi mumkin deb o'ylab qo'ymasinlar deyapman. O'zlariga qo'ysak bo'ladi. O'zlariga qo'ysangiz aka bir kunda olib chiqib ketadigan mashinani 3 kunda olib chiqib ketadi. Qayerga borsangiz ochirit, kassaga borsa ochirit, to'lovga borsa ochirit. Keyin o'sha misol beriladigan 100 ming so'm, 50 ming so'm bir qo'l haqqi yo boshqa narsasini bermaydigan bo'lsa, ertalabdan kechgacha kutib o'tiraveradilar. Tushunarli. Bir kunda bitadigan ishi bir 4 kunda bitadi aka. To'g'risi. Shu uchun bizlar xalqimizni, yurtdoshlarimizni ishini tezlatish maqsadida, kuttirmaslik maqsadida bu to'lovlarni barchasini o'z ichiga olib qo'yibmiz, bosh to'lovni ichiga. Kallasini og'ritmasin. Mana undaqa joylarda ham ko'rdik misol. Bosh to'lov dedi, misol 5800 dollar dedi, barcha xarajatlar bo'ldi deysiz, kelishasiz, boshqa rasxat qilmaymanmi? Yo'q. Pulni berdingiz, bo'ldi. Tamam. Tamam. Oldi sotdi qiladi. Oldi sotdi qilib bo'lgandan keyin siraz aytadi, aka, endi dedi nomer uchun, texpasport uchun dedi, keyin dedi zapret uchun dedi, ularga alohida. Rasxot qilmay, aka, rasxot qilmaysiz dedi. Mashinalik rasxotingiz yo'q dedi. O'zingizni rasxotingiz bordi dedi. Tushuntirsizmi? Ana shunaqa qilib ish davrida odamlarni qonini ichadilar. Nima kerak? Undan ko'ra shu narsani bilsinlar, bir sim pul to'lamaydi, shuncha pul bilan mana shu mashinani olib chiqib ketadi. Tamam. Kallasini og'ritib ham o'tirmaydi. Klient chaqirib olishga konkret gapirayotganda, keyin sekin-sekin olishni boshlaydi. Shunday. Men o'zimdan shunday qilganlar misol. Endi masalan, ko'p joylarga borsalaringiz, misol, o'zingiz to'g'ri tushunasiz, kraskasiga javob garantiya deydilar. Garantiya bera olmaydilar. Men o'zim ko'rdim nechtasini, to'g'risi borib joyini qarasangiz yo'q, yo'qolib qolgan. Allohga soldimmi o'sha odamlarni? O'zim minishim uchun jentra olgan vaqtimda javob deb turib bergandi. Krishastan ham kraska chiqdi, krilosdan ham xudodan qo'rqmaydigan bo'lib ketdi hozir odamlar. To'g'risi, ukajon. Bizning joyimiz, manzilimiz aniq, joyimiz aniq. Kraskasi bo'lsa, o'sha mashinada bitta detalidan kraska chiqib qolsa, 10 million kamiga beraman. Gap yo'q. Bitta detalidan. Eshitdinglarmi do'stlar? Va'dam, va'da. Va'da, va'da. Las ketdi turdi. Shunday. 10 million kamiga beraman. Bitta joydan kraska. 10 million o't beradi. Javob bemalol murojaat qilishlar. Manetiz ekan-ku, pitni ekan-ku degan gaplar yo'q undaqa gaplar bizda. Munchigina deb turib. Tinmoqchilik ham yo'q. Yo'q, yo'q, aka, javob. Hammasi xudo xohlasa tekis akalar. Shunday. Shu uchun men undaqa eski tuski mashinalar sotmayman. Eski mashin sotsam bo'ladi men ham. Yurtdoshlarimizga oylik to'lovi kamroq chiqadi. To'g'ri qiynalmasligi mumkin. Bir 300 ming so'm, 500 ming so'm oylik to'lovga farq qilishi mumkin. U ham ba'zi bir yurtdoshlar uchun bilinsa bilinishi mumkin. Lekin hozircha yomon ko'rishlari mumkin. Aka, bizlarni ham o'ylang, bizga arzonroq olsin. Yo'q, men arzon narsa sotmayman. Sababi ertaga o'sha odam o'sha 100 ming, 150 ming yurgan avtomashinani olib Qashqadaryoga qarab ketdi mendan oldida. O 100 ming yurgan mashinada bir joyi og'rib turganini aytmaydiki, tili yo'q-ku uni. To'g'ri. Bordi yarim yo'lga motori stuk berdi, yo zadnemosi uvlab qoldi, yoki xadoyi yo'q. To'g'rimi o'sha? U aytmaydi, men pulimga yarasha mashina oldim. Oylik to'lovim to'g'ri keldi, oldim. To'g'ri. Ha, bosh to'lovim to'g'ri keldi, mana shunaqa bahoga oldim. O'zimga to'g'ri keladigan, mana bu nima deydi, o'zim ko'tara oladigan narxda oldim. Demaydi aka. Men lider avtositidan oldim, meni aldab berdilar dedi. To'ppa to'g'ri. Mendan oldim, birov buni 100 ming kilometr yurgan deb o'ylamaydilar. Unday fikrlamaydilar-da. Men shu uchun shunaqa eski tuski mashina sotmayman. Joyim, manzilim aniq, chiroyli, aniq mashina beraman. Mashina uchun esa yurgan kilometriga i kuzoviga garantiya beraman. Zavodskoy bragiga garantiya bermayman. Nol mashinalar bo'lsa ham. Chunki biz bu ikkilamchi bozor. Bizlar ham qo'ldan olamiz.
pulga zaril bo'lgan odamlarga, to'y qilmoqchi bo'lgan odamlarga, 5 ta, 10 talab to'lab qo'ygan odamlarga bozordan bizga 200-300 dollar arzon qilib beradi. 5 ta 10 talab olganimiz uchun. O'shalardan olamizda 500-600 dollar qilib chelis bank orqali sotamiz aka, foyda qo'yib. Tushunarli. To'g'risida. Radnoylar bemalol murojaat qilasizlar, o'ylaymizki, hamma ma'lumotlar polni tushuntirib berdi sizlarga Rahmon akamiz mana qo'ldan kelgancha qimmatli vaqtini ayamagan holatda. Eng asosiysi do'stlar, ham yo'da oshkora aytdi. O'zga ravo ko'rmagan narsani sizlarga ham ravo ko'rmayapti, to'g'ri. O'zga taklifiga narsani sizlarga ham taklif qilib ravo ko'ryapti. Bu salonda o'rtoqlar, eng katta yutug'ingizlar Tikoni puliga o'rtoqlar Damas olasizlar, akalar Damas puliga, Gentra olasizlar, Spark puliga, Cobalt olasizlar, xullas imkoniyatlar keng. Prosta sizlardan xulosa qilib, videoni oxirigacha ko'rib xulosani qilib, Viber o'zingizlarda o'rtoqlar, tanlov o'zingizlarda. Yesicho to'liq ma'lumot berildi bo'layman. Oshkamga rozi bo'lasizlar, ekrandagi nomerga murojaat qilsanglar, o'z ishini mutaxassislari bundan ham zo'r qilib doskanali yetkazib beradi ma'lumotlarni. Aka, videoni oxirida nima deymiz endi obunachilarga? Videoni oxiridami? Men to'g'risi har doim yurtdoshlarimizdan musofirchilikda yurgan, Rossiyada, Qozog'istonda, chet elga yurgan musofirlarimizni har doim duo qilamanda. Biz o'shalar duo qilamiz videoni oxirida. Aziz yurtdoshlar, iloya musofirda yurgan, bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimizni Allohim ishlarini rivojini bersin. Amin. Farzandlari, ota-onasi bag'riga sog' salomat yetib kelib, kistalari to'lib, toshib, xursand bo'lib Lider Avtositiga borib bitta mashina olib kelaylik deb iloyam yaxshi niyat qilishsin. Mahmudjonni ko'rib qoluvdim. Shunda Mahmudjonni kanalidan kelyapman deb xursand bo'lib mana shu yerga kelib ko'ksini bemalol yayrab mana shunday qilib yursinlar salonimning ichida. Tanlab xohlaganlarini xolasalar minib ko'rsinlar. Aka, maza qilib. To'g'risi. Imkoniyati boricha yordam beramiz, imkoniyati boricha sharoitlarini chiroyli qilib beramiz. Gasinsasi tekin, aytib qo'yibmiz. Biznesini call center orqali kelsa 10 ta quyib beramiz. Mahmudjon orqali kanal orqali keldim desa 20 ta qilib beramiz. Gap so'zi. Aka, rahmat. Sizda qo'lligi tekin aka mana. To'liklari ham radnoylar tekin. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Shunday. Aziz yurtdoshlar, sog'likda ko'rishguncha Mahmudjonni Mahmudjon kanaliga like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Lider Avtositi bilan birga qolasizlar. Sog'likda, sog'likda ko'rishguncha. Aka, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Tinch bo'ling.